Allah Teala sizlərimizni məhzun olmasınlıqla buyuradı. Allah Teala sizlərimizni özüge təvəkkül qilishlikka buyuradı. Gəm, qayğı, huzun insonga nima olib keladi? Alloh taolo sizlarni bizni man qilganish, mahzun bo'lma. Hech qachon mahzun bo'lma. Chunki qayg'u seni o'tmishingdan bezovta qilib, kelajakdan xavotirga soladi, oqibatda bugungi kuningni yo'qotasan. Hech qachon mahzun bo'lma. Chunki qalb qayg'u bilan ovora bo'lib, ruhing so'nib, yuzing nuri ketadi, orzu umidlaring yo'q bo'ladi. Ey mo'min banda, mahzun bo'lma. Chunki qayg'u dushmaningni xursand qilib, do'stingni mahzun qiladi. Qayg'u sababli haqiqatlarni ko'ra olmay qolasan. Mahzun bo'lma, chunki qayg'u qazo qadarga norozilik, ne'matga esa nonko'rlik bo'ladi. Mahzun bo'lma, chunki qayg'u g'am yo'qolgan narsani qaytarmaydi. O'liklarni tiriltirib, qadarni qaytarmaydi, foyda keltirmaydi. Mahzun bo'lma, chunki qayg'u shaytondan. Qayg'u faqirlik va naq umidsizlikdir. Mahzun bo'lma. Agar sen faqir bo'lsang, umri qarzga botib ketgan kishilar bor. Agar mingan ulog'ing yo'q bo'lsa, oyog'i shol bo'lib qolgan odamlar bor. Mahzun bo'lma. Agar bir farzandingdan ajralgan bo'lsang, shunday insonlar borki, bitta baxtsiz hodisa tufayli butun oilasidan mahrum bo'lganlar bor. Mahzun bo'lma. Agar gunohkor bo'lsang, tavba qil. Yomon ish qilgan bo'lsang, istig'for et. Xato qilgan bo'lsang, isloh qil. Allohning rahmati keng, tavba eshiklari ochiqdir. Mahzun bo'lma. Agar g'amga botsang, asablaring taranglashib, vujudingni qiynab tinglanib bedor qilasan. Mahzun bo'lma, chunki qazoi qadar qalami ishini bitirgan, varaqlar qurigan, kitob yopilgan, undan oshiqcha ham kamon bo'lmaydi, mahzun bo'lma. Mahzun bo'lma, qo'lingdan ketgan narsaga g'am chekma. Bittasi ketgan bo'lsa, hali qo'lingda juda ko'p Alloh taolaning ne'matlari bor. Axir Alloh aytmaydimi? Agar Allohning ne'matlarini sanasangizlar, sanoqqa yetolmaysizlar. Bitta ko'zing o'yilgan bo'lsa, ikkinchisi turibdi. Ikkala ko'zing ketgan bo'lsa, quloqing, oyog'ing turibdi. Bitta ne'matdan mahrum bo'lgan bo'lsang, hali juda ko'p ne'mat bor. Mahzun bo'lma. Hasadgo'y, botil ahllarning tanqidlariga parvo qilma. Chunki ularning so'zlariga sabr qilishda senga ajr mukofot bor. Seni tanqid qilishlari seni qadringni belgilaydi. Axir odamlar o'lib ketgan so'z otmaydilar-ku. Doim istig'forda bo'l. Chunki Parvardigorim tavbalarni qabul qilguchidir. Alloh aytadi istig'for etgan bandalarga: "Parvardigoringiz Allohdan mag'firat so'ranglar. Albatta u o'ta mag'firatli bo'lgan zotdir. Shunda ustlaringizga osmondan yomg'ir yog'dirib, sizlarni mol dunyo, bola chaqa bilan madad berib, hamda sizlarga bog'i bo'stonlarni berib." Istig'for etgan bandani ustidan yomg'ir yog'adi. Bog'irog'i, bola chaqasi, mol dunyosi ko'p bo'ladi. Faqat ishonishlik kerak bunga. Mahzun bo'lma. Kasallik albatta ketadi. Musibatlar albatta ko'tariladi. Gunohlar kechiriladi, qarzlar uziladi, mahbuslar ozod bo'ladi. G'oyiblar, ketganlar albatta qaytib keladi. Osiylar tavba qiladi. Albatta yomonlar jazosini oladi. Mahzun bo'lma. Mahzun bo'lma. Modomiki odamlarga yaxshilik qilar ekansan, albatta mushkullaring hal bo'ladi. Chunki odamlarga yaxshilik qilishlik inson o'zini mushkullarni hal bo'lishiga sabab bo'ladi. Mahzun bo'lma. Chunki sen qilgan bitta hasanat uchun 10 dan tortib 700 gacha ajr beriladi. Balki undan ham ko'proq. Lekin qilgan gunohingga siz bittagina jazo beriladi. Mahzun bo'lma. Senda eng katta ne'mat bor. Chunki sen tavhid kalimasini aytganlardansan. Ahli qilasan, musulmonsan, qo'lingni duoga ko'targan kishilardansan. Sen mahzun bo'lma. Mahzun bo'lma, chunki sen hayotning yengil og'ir, issiq sovuq, faqir boy holatida ham foyda istasan. Rasululloh aytganu, mo'minni shajablanadi. Qanaqa kun kelmasin uning foydasiga. Yaxshi kun yetsa, Allohga shukr qiladi, savob oladi. Mashaqqatli kun kelsa, sabr qiladi, yana savob oladi. Bu faqat kimga berilgan? Mahzun bo'lmaydi musulmon odam. Mahzun bo'lma. Axir senda Qur'on bor, zikr, duo bor. Axir senda namoz, amr-i ma'ruf, sadaqa, boshqa savobli amallar bor. Boshqalarda yo'q bu narsa. Kim xohlardi dunyoda iymoningni berasan, dunyodagi hamma xohlagan narsani beraman desa, qaysi mo'min xohladi shu narsani? Odamlarga zulm qilayotgan, haqlarini yeyotgan, tuhmat qilayotgan, bo'xton qilayotganlar ham o'ladi.
zulüm görgen, sabır kıgen, savab ümit kıyan kişilere mi öyledi? Peki Allah da Allah'ın huzuruna bağırken de kim yutukta buladı? Dünya hayatı vaktince, الدünya sa'a fecal hata deyin Resulullah. Dünya bir saati yıldır bari yok. Ana şu bir saati ibadet kıyaylan dediler deyin Resulullah. Kim ölmüyor? Kim ölmüyor? Mahzun bulma. Ahir kara bulutlarını tarkıgenini, karanlık tümünü yarışgenini, şamallarını toktagenini görmeyen misin? İnşallah meşakkatlerin rahatça, hayatın yorgunlukça, geleceğin nimetle dolu barar. İnşallah. Mahzun bulma. Eğer aldığında çarak olmasa, yollar berkelip, ümitsizlik bastırıp kese, ya Allah degen. Mahzun bulma. Eğer musibet, baksızlık havatır kese, ya Allah degen. Mahzun bulma. Eğer keng dünya tarbuk etken bulsa, işler ağırlasa, ya Allah de müdakigin. Mahzun bulma. Eğer aldığında işler yapılsa, ya Allah de müdakigin. Adam başı yıkayın ki üstüse, haşmış bastırıp kese, özünü bu teşkürük görüldü, bu teşkürük görüldü, ondan yardım sorup görüldü, bundan pul sorup görüldü, onunla derdini atıp görüldü, bununla şikayetip görüldü de, ahir denemeliydi. Allah elde, özünü bağırsan elde. Kaçan? Ahir. Siz Allah deyin, müşkülüyüz Allah kimi kolu bilen, kanaklı halkı verirdi, onu kim bilirdi? Çünkü onca saharlarda hacetlerini sorar, kollar çözülerdi. Kalplar onun merhametinden ümit kılardı. Onun ismine aitip, köngüller taskin topadı. Ruhlar oram oladı, asablar tınçlanardı. Onun ismine kalbinden aitken. İşanet onca dua iltica kıldın. Onun rahmetinden ümit kıl. O dualarını eşittirgeni gibi. Elbette icabat kılışınca işandı. Şunda, eğer şunda sorası, ne mi buladı? Amanlık, hatırcanlık, paravanlık, tökün saçınlık, kuvvet, izzet, yardım, lütf, inayet, ihsan geledi Allah'tan. Fakat şimdi layık olsun. Ya Allah, bedar közlerge hatırcanlık yukusunu, amalini bilgin. İstirapya düşken kalplerge teskin ve halavat bilgin. Onlarge yengirlik ve yakın fethini bilgin. Ya Allah, közlerine öz nöringe hidayet kılgın. Adaşkenlerine doğru yolunge başlayın. Parvati yara, bizlerden gam kaygılarını ketkizgin. Ya Allah, eğer ünükken ya ki hata kılgın olsa, biz ne azabını geliştir aylama. Parvati yara, bizlerin zimmemizge, bizlerden ünügeri ötkenlerinin boyunlarge koygen mümkün yükleme. Bizlerden taşvişli sıraplarını ketkizgin. Havfu hatardan yavuz özünden panah sorayımız. Parvati yara, senden başkala geçiyonu polislerine. Başkalardan ümit kıpalışıydan panah sorayımız. Sen bizim hocamızsan. Yengil günümüzde, ağır günümüzde, taşvişli hatırcan günümüzde Allah'ın özgü şeneli. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselam ala Resulillah. Amma abad. Esselamu aleyküm ve rahmatullahi ve berekatuhu. Dünyada hamma birbiriga aql o'rgatadi. Birbiriga yo'l ko'rsatadi. Unday qil, bunday qil deydi. Kimlarga gapga quloq solish kerak, kimlarga solmaslik kerak, musulmon odam albatta yaxshi biladi. Musulmon odam hayotida qanaqa ish bo'lsa, birinchi musulmonni beradigan savoli shu ishga Alloh nima degan? Shu ish haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima degan? Shu savolni berish kerak. Bir ish qilmoqchi bo'lsa, odamlar qanaqa qilyapti o'zi bu to'yda? Ne? İptar kılı yaptı, size özü kana kılı yaptı adamlar. Döptürüp bizi birinci ölçeğimiz değil mi? Sonra da insafıyla ayeteyle adamlarına Rabbi gizli kasam ki ular dedi Allah Ta'ala. Ortalarda payda boyan işlerini, hükümünü Allah ve Resulü'ye kaytarma günleri içe. Allah ve Resulü çıkarıp egen hükümde boyun sunma günleri içe. Ve boyun sungalarından ki kalbide gılla kaçlayı koma günü içe imanı kamulu bulmuyor. Yani bizi tırgıya girsek, probleme çıkadı. Yeşimde Allah'dan sorarsa imanlı buladı. Şöyle bile mi yok? Boyun sunursa yine imanlı buladı. Şöyle mi yok? Boyun sunurum, tamamı kalbide bir hatır canlı buluşluydu. Hop döp kaladı. Eki mericide namazlı kaladı adam, mübazıladı. Esinizden çıkmasın. Bizi birinci bir adıyan savalımız hayatta buladığın işlerle. Allah ne dedi şu işle?
Rasulü nima deydi? Agar boshidan shu savol bilan ketib, ishda davomida tugiganda ham shu savol bizni qiziqtiradigan bo'lsa, muammo qolmaydi hayotimizda. Insonni saodatli hayot kechirishligi o'ziga bog'liq. Telefonni ko'rsatib aytardim, shu shapaloqda tomonni ko'rsatib turib, mana telefon desa, mana shu telefon deb qabul qiladi. Ikkinchi odamga faqat mana tomonni ko'rsatib turib, telefon shu desa, telefonda kichkina narsani tushunadi. Endi mana shu telefon degan buyumga qaysi tomondan qarashga bog'liq. Hali aytadi, stakanni yarmi bo'sh emas, yarmini to'ldir deb qarasangiz, xursand bo'lasiz. O'zi yarim stakan suv. Bu hayotga siz bilan bizni qarashimizga bog'liq. Birinchi sababi, saodatli hayot kechirishning birinchi sababi. Fikr qil, shukr qil. Ma'nosi shuki, Alloh taolo siz bilan bizni ustimizdagi juda ko'p ne'matlari bor, bularga qaramaymiz, bularni ko'rmaymiz. Fikr qilmaymiz, shukr ham qilmaymiz, norozi bo'laramiz. Odatda siz bilan biz o'zimizda yo'q bo'lgan narsalarni ko'ramiz. Bor bo'lgan narsani ko'rmaymiz. Adashmadim. Biz o'zimizdagi yo'q narsani ilar ko'ramiz. Bor narsani ko'ra olmaymiz. Ononim yo'q, mononimcha, mononim yo'q, mononim yo'q. Ha nimalaring borligiga qaraginda, sendagi yo'q narsadan ko'ra bor narsa ko'proq. وَإِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُقْسُوهَا Agar Allah'ın nimetlerini sanasanız, sanağa yetolmazsızlar. Hakikaten insan zatı öte zalim ve cüda naşkırdır. اِنَّ الْاِنْسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودُ وَاِنَّهُ عَلَى ذَٰلِكَ لَشَكِ İnsan parvardıkları gibi nankör, naşkır, yani özü güvah bulunur. İnsanda sağlığı, yurtta tinçliği, gidiyen avukatının var buluşu, kiyimini borishligi, suv, havoni borligi. Kichkina narsalarmi? Ana ko'rdik-ku, tinchlik yo'q bo'lsa, qolgan hech qanday narsa ikki pul yarzimasa-da. Tinchlikda o'tiribmizmi? Inson bu narsani sezmaydi. Butun imkoniyati qo'lida, lekin inson bu narsani ko'rmaydi. Va asbaga alaykum ni'amahu zohiratan va batina. Va sizlarga barcha zohiriy va botiniy, ya'ni moddiy, ma'naviy ne'matlarni komil qilib berganini ko'rmadinglarmi? Gözümüz körekken nimetan var, körmeyken nimetan var. Cesedimizin içinde kança nimet var yine duramız mı? Bitti. Hacette bir moral barır. Bir moral davuk geliştireceğiz. Kanaka nimetliğini bilesin mi? Öşü bağlıdı çıkaramayı kilen etken adamın halini körgenizde, onu közüge dünya karanı bulup geçenliği de, salam vergen adem körmeydi, salam vergen adem eşliydi, ta ana şu bağlını, kuğunu boşaltığa geçe, kanaka azaltı tutuyenliğini körüp durup, Allah'a şükür. Köpçeyi bandaladı, balalagen, balabilen, beni balalamadı. O kadar şükür. Asıl çeşit dökülekken de kanını kılıyapsın. Ya semirip getirdikkenizi, azıp getirdikkenizi, adamlar siyama yaptı. Yani şu paşada rivayet, bir piyada su aldı da dünyada bağlı bir şey nasıl yarzılmasın. Yani nasıl hat kılayım ben dedi vaziri geldi, saati yaptı vaziri. Taksir, sahrada kalır, ölüşe yakın bu ses. Bir piyola su için nimezi birerdiniz dese, mülkümü yarmını birerdiniz. Akhob suyu içtiniz, şimdi çıkmaya kaldı. Onu çıkarıvarız için nimezi birerdiniz ise mülkümü ikinci yarmını birerdiniz. Demek bir paşaadı saltanatı, bir piyola suyunu kirip içimizde çıkıp geçişini yarzına satın. Köremiz mi şu nimetlerde? İki gözümüz, iki kulağımız, tılımız, iki labımız, kolumuz, ayağımızı barlıyor. Hazakemlerse mi? فبأي آلاء ربكما تكذبان بس parvardigoringizni qaysi ne'matlarini yolg'on deya inkor qila olasiz. O'zi odam onidan turib ikki oyog'i bilan bemalol ishini bajargani borib kelishiga hazakamlarsanmi? Yo, xohlagan ishini ikki qo'li bilan qilishligi. Kim ichida qo'li qayrilib gipsda yurgan bir 10-15 kun. Qo'linglar ko'taringlar-da, bormi? Eslanglar-da shu bitta qo'linglar ishlamaganda hojatga kelganlarda nima bo'lgansizlar? Patinki o'zi qodashlikni o'ylaymi? Yoki shingizni qodashni oling, boshqasini qo'ying. Ikkita qo'limizni to'xtatishiga qanaqa ne'mat. Lekin esdan chiqarib qo'yapmiz shu qo'limiz qiylangan kunlarda. Odamlar uxlamasdan, yillab uxlamasdan ontalib to'ntalayotganda shunday yotib turib, shirin uyquga ko'zimizni ketishligi hazakamlarsami? O'zida kim uxlatadi bizni? Alloh uxlatadi. Kim uyg'otadi? Hazakamlarsanmi shu? Agar inson uxlamasa o'ladi.
İnsan uxlaganda organizm tikkalanadi, yangilanadi. Uxlab turganingizdan keyin to'yib 1-2 soat ustoz bo'lasiz, sveji yo'q qolasiz. Uxlamasiz o'lasiz. Mana shu nematan bog'im ustimizda. Nimaga ko'rmaymiz shu narsani? Inson ko'ni kuchagan taomni yeb, hazm qilishini olmasdan bemalol chiqarib olishligi. Hazakam narsami? Yo chanqab turganingizda zilol suvni muzda kelib mazza qilib ichib, "Oh, Xudoga shukr, suv boshqacha narsada" degan paytingizni eslang. Yo Alloh, shuncha ne'mating bor ekan-u biz farqiga bormas ekanmiz, qadrlamas ekanmiz. Ko'zingizni kundirib chiqira vaqt turib tikanadi muzda suv. Qarab tamchani qo'yapsiz. Odamlar kasalligi tufayli yoki yo'qligi tufayli och qolib yuribdi. Arog'imizni suvda qanaqa bo'lib oqayotganligi bizga ne'matli yesimizdan chiqib qolgan. Bilamizmi shu ne'matlarni biz? Bizni karlikdan to'sib turgan quloqimiz bor, bu haqida fikr qilaylik. Ko'rlikdan to'sib turgan ikkita ko'zimiz bor. Terimizga qaraylik, pesmoholikda omonda. Aqlimizni to'lg'inini ko'rib turib shukr qilaylik. Agar bizga-da bitta ko'zingni o'yib berasan, Uhud tog'idagi oltin beraman desa. Bittasi. İkki olmaz, bittasi. Kim ko'nardi? Demek Uhud tog'idagi oltin bor o'sha sizda. Tuxoma tog'idagi kumushga ikki quloqingni berasanmi desa. Demek Tuxoma tog'idagi kumush bor, Zahro qasrlar egasi bo'lish uchun tilingni berasan, soqol bo'lasan desa ko'nami deylar. Bu qayerda? Onamoy kallamizdagi emas shunchalik katta. Agar bitta qo'lini kesib berasan, bir sandiq yoqut gavhar beraman desa, rozi bo'lamidik? Shu narsalar bormi bizda? Shunaqa bir ulug' ne'mat tutamiz, bilmaymiz. Mag'zun yashaymiz, g'amli yashaymiz, umidsiz yashaymiz. Yo'q narsalarimizni ko'ramiz-u, bor narsalarimizni ko'rmaymiz. Rafi anfusikum afala tubsirun. O'zlaringizni, vujudlaringizda, har bir a'zoingizda ishonguvchi zotlar uchun oyat alomatlar bor, lekin bu narsalarni ko'rmaymiz. O'zimiz haqimizda, oilamiz haqida, farzandlar haqida, tinchlik haqida, uy haqida, kasb, do'stlar haqida, sog'lik haqida fikr qilaylik-da, shukr qilaylik. Mana shuncha narsa bor bizda. Mana shuncha narsa bor. Alloh taolo fikr qilishlikni, shukr qilishlikni hammamizga nasib qilsin. Ya'rifuna ni'matallohi summa yunkirunaha va aktharuhumul kafirun. Ular Allohning ne'matini tanirlar va keyin uni inkor qiladi. Ertaga chiqamiz. Ya'ni hech narsasi yo'q odamdaqa noshukr bo'lib yashaymiz. Ikkinchi sabab. O'tgan ish o'tdi, ketdi. O'tmishni eslab, u bilan ovora bo'lib siqilish, bo'lib o'tgan ishlarni yana yodga olib turib qayg'urishlik ahmoqlik va tentaklik. O'sha paytda mana qilganimda mana bo'ladi, eshitgina, og'zim mana shunaqa qilib o'tirmas edim. O'sha paytda gugut olib qo'yganimda pulimga. U o'tdi, ketdi. O'tdi ketdi, u o'ldi, ko'mildi, chirildi, ketdi, uni qaytarib bo'lmaydi. Aqlli odamlar hech qachon o'tib ketgan ishlarni kitobini ochib o'qimaydi. Esdan chiqarish zindoniga tashlaydi, beparvoliklar bilan mahkam baylaydi, qaytib yerdan chiqarmaydi. Ustiga nur tushmaydi. Chunki u ish o'tdi, ketdi. G'am qilganingiz bilan orqaga qaytmaydi, qayg'urganingiz bilan tuzalmaydi, eslab jazoga tushganingiz bilan qaytib oldingizga kelmaydi. Inson agar o'tib ketgan ishlarni soyasida yashasa har kuni bugungi kuni nihoyatda achchiq bo'lib ketadi. Axir daryoda orqaga qaytishni xohlaymizmi? Olmaydi. Osmondan tushgan suv tomchisini qaytib chiqib ketishini xohlaymizmi? Onaning qornidan chiqqan bolani qaytishini xohlaymizmi joyiga? Nima? Ko'z yoshni qaytib ko'ziga kelishini xohlaymizmi? Alloh taolo o'tgan ummatlar haqida gapirgan. Kimcha ummatim qobihalat. U ummatlar o'tdi, ketdi, tugadi. Agar inson o'tmishni eslab, hadab kechagi kunni gapirib, o'tib ketgan ishlarni g'am bilan yashaydigan bo'lsa, qayg'uga botib qoladi. Hayotini qo'rquv bilan, umidsizlik bilan, xavotir bilan, bezovtalik bilan o'tkazadi. Qo'rqoq bo'lib qoladi. U ketdi, bo'ldi, o'tdi. Sen jasur bo'lganing ham o'shish bo'lar ekan. O'tgan ishga o'tmishni ochib daftarni bugun o'qishlik, bugungi kunimizni zoya qilishlik bo'ladi. Omonatga berilgan ozgina vaqtni yo'q qilishga keladi. Ish bitdi, o'tdi, ketdi. O'tmishni eslab, qaytarib yodiga siqilayotgan odam kimga o'xshaydi, bilasizmi? Nonni pishganini yana tamirga yopishtirmoqchi bo'lgan odamga o'xshaydi. Aralangan to'pon dori yana aralayman deganga o'xshaydi. Yoki kuyib bo'lgan kulni qaytadan kuydirmoqchi bo'lganga o'xshaydi. Foydasi yo'q bu narsa.
Juda ko'p majlislarimiz bir qismi shu narsa bilan ovora. Eslasam mana bo'lgan, o'sha paytda mana qilmaganingda mana bo'lmas. Unday bo'lganida mana bo'lmas. Kerak emas u narsa. Insonlar ortga qarab o'girilmaydi. Shamol oldiga esadi, suv oldiga qarab harakatlanadi, karvon oldiga yuradi, hayotning sunnatiga xilof ishlamaslik kerak. Kechagi kun o'tdi, ketdi. Baxtli bo'lishning birinchi sharti fikr qilaylik, shukr qilaylik. İkincisi, o'tgan ish bo'ldi, ketdi. Uni qaytarib hayotga qaytarmaymiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. As-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barcha xayriyatlarning asosi. Barcha yaxshilik, barcha xayriyat nimaga bog'liq? Banda Allohdan o'zga iloh yo'q deb iymon keltirganidan keyin Alloh nimani xohlasa bo'ldi, nimani xohlamasa bo'lmadi. Alloh nimani xohlasa bo'ladi, Alloh nimani xohlamasa bo'lmaydi. Mana shu narsani inson qalbiga sidq dildan iymon keltirib joylab olganidan keyin jamiki xayriyat mana shu odamning ustida jam bo'ladi. Ne'matlarga shukr qiladi. Hamda mana shu ne'matlarda to'xtab qolishidan Alloh taolodan duo qilib panoh so'raydi. Inson savobli ish qiladi. Inson gunoh ish qiladi. Insonning qilgan savobli ishi Robbisi tomonidan berilgan tavfiq sababli bo'ladi. Endi bandadan gunoh sodir bo'lgandachi, shu tavfiqni Alloh taolo olib qo'yganda bo'ladi. Yaxshilik ham yomonlik ham Allohdan. Banda bir savobli ish qilsa, Parvardigor Azza va Jalla tavfiqini berdi. Tavfiq nima? Boshlab turishiga to'g'ri tomonidan. Payg'ambarimizning hadislarida keladi. Inson bolasining qalbi Alloh taoloning ikki barmog'i o'rtasida turadi, xohlagan tomonga uni buradi. Demak, Parvardigor Azza va Jalla siz bilan bizni qalbimizni ushlab burganligi uchun masjidga kelib o'tiribsiz. Sizlarni meni Alloh olib keldi deydi. Demak, kim oldida minnatdor bo'lishimiz kerak ekan? Xo'p, qarindosh urug'ga muruvvat qildingiz, go'sh olib keldingiz yoki hadiya berdingiz, zakot berdingiz, sadaqa berdingiz, muruvvat qildingiz. Kekkayishingiz kerak ekanmi? Buni kim qildi? Alloh qildi. Sizni qalbingiz shu tomonga burib turibdi. Demak, bizdan sodir bo'layotgan har bitta savobli ish Parvardigorimiz qildirgani uchun bo'lyapti. Biz umuman kekkayishlikka haqqimiz yo'q. Endi gunoh qilib turib, ayb ish qilib turib, xijolat bo'lganimizdek, savob ish qilib turib ham Parvardigor shu tavfiqingni olib qo'ymagin mendan deb turib, bo'ynimizni egib, yana ham Alloh taoloning oldida hoq hisob turishimiz kerak. Endi Alloh taoloni shu tavfiqini, shu ne'matini ko'rganingizdan keyin, shu bergan ne'matini shukrini ado qilsiz, tavfiq qo'lini doimiy qiladi qalbingizda. Bugun ikki rakat namoz o'qigan bo'lsangiz, Parvardigor shu ibodatni qilishlikka menga tavfiq berganingga hamdu sano bo'lsin desiz, ertaga 4 rakatga chiqaradi Alloh. Agar bugun roza tutib turib, bir pora Qur'on xatm qilgan bo'lsangiz, Parvardigor sizni qalbingizni ushlab turib savobga burgan uchun xatm qildingiz. Ertaga ikki pora o'qish qolasizmi? Demak, shu ne'matni Allohdanligini biling, o'ziga hamd ayting. Savobli ish qilishimiz uchun Alloh taolo o'zini qo'li bilan bizni nima qilar ekan? Burib turar ekan. Endi gunohni qachon qilamiz? Qalbimizni o'zini holiga tashab qo'yganida shunda bizdan gunoh sodir bo'ladi. Demak, biz savob qilsak, Alloh qildirgan uchun qilyapmiz. Gunoh qilsak, Alloh taolo qo'lini qalbimizdan tortib, qalbimizni o'zini holiga tashab qo'yganda qilamiz ekan. 150-200 km tezlikda ketayotgan mashinani shofiri rolni mahkam ushlab turar ekan. Lillahil matalul a'la. Mashina yo'lda ketadi. Endi shu shofir 2 sekundga hushidan ketsa, aqli uzilsa, mashina nima bo'ladi? Mashina vayron bo'ladi. Parvardigoro, Robbana la takilna ila anfusina tarfata aynin va la aqalla min zalik.
Parvardigora bizlarni o'zimizni holimizga bir ko'z ochib yumguncha vaqt ham tashab qo'ymagin. Undan ozroq muddat ham tashab qo'ymagin. Chunki sen biz agar o'zimizni holimizga tashab qo'ysang, halok bo'lishimizda shubha yo'q. Robbana la takilna ila anfusina tarfata aynin va la aqalla min zalik. Parvardigorim, ko'zimizni bir ochib yumguncha yoki undan ham ozroq muddatga bizlarni o'zimizni holimizga tashab qo'ymagin. Demak, bizdan sodir bo'layotgan savobli amallar Parvardigorimiz bergan tavfiq sababli bo'ladi. Endi bizdan sodir bo'lgan gunohlar Parvardigorimiz shu tavfiqini olib qo'yganda sodir bo'ladi. Alloh taoloning tavfiqi nimaga bog'liq? Xo'p, shu tavfiqini bizi qalbimizda doim bo'lishligini shartlari nima? Duo. Yig'lab duo qilib turaylik, Parvardigor olib qo'ymagin qalbimdan qo'lingni. Allohga faqirligimizni izhor qilishimiz, unga rostmona haqiqatdan suyanishimiz, undan qo'rqib, undan umid qilishimiz. Duo, iftiqor, suyanishlik, qo'rqish, umid qilish. Mana shu beshala kaliti bor odamni qalbida doim Alloh taolaning qo'li bo'ladi. Shu odam doim to'g'ri yo'lda bo'ladi. Mana shu kalit qo'limizda bor ekan, inshaalloh tavfiq ustimizda turadi. Umar ibn Xattob aytadi, meni ishim deydi, duo qilish deydi. Ijobat bo'lishini g'am qilish meni ishim emas. Endi modomiki Alloh menga duo qilishlikni qalbimga ilhomini beribdimi, demak ijobat ham albatta bo'ladi. Bir mushkilingiz bor, qo'lingizni ochdingiz, Parvardigor dedingizmi? Ya'ni shu mushkilingizni hal qiladigan Alloh ekanligini yodingizga olib, qo'lingizni ko'tarib Parvardigor dedingizmi? Shu duo qilishlik ilhomini berdimi? Aniq ishoning. Aniq ishoning, Alloh taolo duoingizni ijobat qiladi. Endi Alloh taolo shunday bir bandalar borki, ana shu ilhomni ularga bermaydi. Ularda na duo bor, na iftixor bor, na suyanish bor, na qo'rqish, na umid qilish bor. Kalit bo'lmagandan keyin tavfiq eshigini ular hargiz ochmaydi. Dunyoda kim qanday bir xayriyat ketgan bo'lsa, Alloh taoloning tavfiqi bilan bo'ldi. Inson dunyoda qanday musibat ketgan bo'lsa, boshiga qanday bir xunuk kun kelgan bo'lsa, Alloh taolo shu tavfiq qo'lini olib qo'yishligi sababli bo'ldi. Parvardigoro, bizlarni o'zimizni holimizga, o'zlarimizni bir lahza ham undan ham ozroq muddat tashab qo'ymagin. Ya arhamar rohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan oshonamiz so'radilar: "Ya Rasululloh, agar men Qadr kechasiga hozir bo'lsam, Qadr kechasi guvoh bo'lsam, qaysi so'zni ko'proq aytay?" dedilar. Shunda Rasululloh aytdilar: "Quli Allohumma innaka afuvun karimun tuhibbul afva fa'fu anni." Parvardigora, albatta sen afv qiluvchi, karim bo'lgan zotsan. Afv qilishlikni yaxshi ko'rasan, bas meni afv qilgin. Mana shu duoni ko'proq o'qishingiz kerak bo'ladi. Parvardigora, sen avf qilishligini yaxshi ko'ruvchi karim bo'lgan zotsan, meni avf qilgin. Avf qilish o'zi nima? Biz Alloh taoloning avfiga, mag'firatiga, kechirishligiga loyiq bo'lishligimiz uchun o'zimizda ham mana shu avf degan sifatni topishligimiz kerak bo'ladi. Kechirib qo'yishlik. Avf qilishlikning darajalari: halimlik, avf qilish, kechirish, ihson. To'rt xil ko'rinishi bor. Xilm, bu inson jahli chiqqanda, g'azabi kelganda g'azabini yutishlik. Ikkinchisi avf qilish, jazolashga qodir bo'lib turib jazolamaslik. Uchinchisi kechirish, malomat qilgan kishiga, ya'ni malomat qilishga qodir bo'lib indamay qo'yishlik. Ihson qilishlik, bu anbiyo va siddiqlarning sifati. Yomonlik qilgan kishilarni jazolab, malomat ularni jazolashdan o'rniga, malomat qilishdan o'rniga qaytarib yaxshilik qilishlik. Avf qilishlikning to'rtta ko'rinishi mana shu. Muhammad sallallohu alayhi vasallam qanday zot bo'lgan? U kishi qanday avf qilgan? U kishi payg'ambar bo'lmay turib sodiqul amin edi. Hamma yaxshi ko'rar edi. Qavmiga la ilaha illalloh kalimasini o'qiganda ko'p aziyatlar payg'ambarimizga azoblar yetdi. Mana shuniga aziyat yetkazib turgan qavmiga payg'ambarimiz Allohum mag'firli qavmi fa innahum la ya'lamun.
Parvadigora meni qavmimni avf qilgin. Zira ular nima qilayotganini bilmayaptilar dedi. Bu o'rinda uch ish jamlangan. Ularni avf qilish o'zi kechiryapti. Parvadigordan kechirishligini so'rayapti. Ularga uzrni qoyim qilib bilmay qilishyapti Parvadigor. Yana orqasidan o'zini ismiga avf qilib meni qavmim ular deyapti. Ular nima yapti? Meni qavmim deydi. Va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Biz sizni ey Muhammad alayhisalom olamlar uchun rahmat qilib yuborganmizlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Uhudda 50 ta kamonchini ro'motga o'tkazib qo'yib, mendan buyruq kelmaguncha yutsagan, yutsagan, g'olib mag'lub bo'lsagan jilmaylar deb tayinlab aytdi. Bu 50 ta kamonchi payg'ambarimizning buyrug'ini bajarib turdi, g'alaba musulmonlar tomonida bo'ldi. Endi qachoniki dushmanlarni musulmonlar yengib quvib ketayotganda bu ro'motlar, kamonchilar g'animat o'ljadan qolib ketamiz deb payg'ambarimizga osiylik qilib tushib ketishdi. Qo'shinni orqa tomon ochilib qolganda mushriklar orqa tomondan zarba berdi. Mana shu kishilarning aybi bilan musulmonlar mag'lub bo'ldi. Payg'ambarimiz bularni ham avf qildi. Kechirdi. Malomat qilishlikka yoki jazolashlikka qodir bo'lib turib kechirdi. Alloh taolo tomonidan mana shu sifat payg'ambarimizda mana shu sifat borligini Alloh taolo Qur'onda bayon qildi. Yusuf alayhissalom. Biz avf qilgan kishilarning hayotidan ozgina lavha gapirib beramiz. Yusuf alayhissalom akalari hasad qilishib, otasini qo'lidan olib, quduqqa borib tashlashdi. Yusuf alayhissalom 12 yasharida qul bo'lib sotilib ketdi quduqdan chiqib. Vazir uyida yashadi, 7 yil xomoda o'tirdi, juda ko'p mashaqqat qiyinchiliklarni ko'rdi. Oxiri akalari nohaqligi ma'lum bo'ldi. Ularni qilgan xato ishlari fosh bo'ldi. Shunda ukalarining oldida xijolat bo'lib turganlarida ularni avf qilib, la tasriba alaykum al-yawm. Bugun sizlar ayblanmaysizlar dedi. Yag'firullohu lakum. Parvardigorim sizlarni mag'firat qilgan deb ularga istig'for so'radi. So'ngra aytdi, bu ishni sizlar qildinglar deb ma'lumot qilmadida. Ba'di min ba'di nazaga shaytonu bayni va bayni ikhwati. Shayton men bilan og'a inalar orasini buzib g'ivo qildi. Ya'ni ayb ish qilgan akalarni kechirdi, Allohdan istig'for so'radi, yana sizlar qilmadinglar, shayton vasvasa qilganiga shunday ish bo'ldi dedi. Akalariga uzrni qoyim qildi. Iso alayhissalom, u kishi qanday avf bo'ldi? Qavmi toshbo'ron qilar ekan, u kishini haqoratlar ekan, masxaralar ekan, Iso alayhissalom ularga faqat yaxshi gapni gapirar edi, ular faqat haqorat qilib, xunuk so'zni gapirardi. Iso alayhissalom aytardi, "Kullu yunfiq bima indahu." Har bitta odam o'zida bor narsani infoq ehson qiladi. Ularda faqat yomon gap borligi uchun qalbiga yomonlik chiqdi. Iso alayhissalom faqat yaxshilik bo'lgan uchun yaxshilik chiqdi. Avf qilishni o'rganaylik. Chunki avf qilishlik ulug' insonlarning sifatlaridan. Alloh uchun avf qilgan narsamizni Alloh taolo mukofotini albatta qiyomat kunida beradi. Avf qilgan kishilardan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning qizi Ummul Mu'minin Oyisha onamizni munofiqlar ifk hodisasida fahshda zinoda ayblashdi. Ana shu zino qilganligi haqidagi gap so'z tarqaganida Abu Bakrda o'zini qarindoshi bo'lgan kishi Mustih ibn Usosa Abu Bakrda qarindoshi edi. Abu Bakr bu qarindoshiga ko'p xayr-ihsonlar qilib turar edi. Moli ko'p bo'lganligi uchun ularni siylab turardi moli dunyosi bilan. Shunaqa Abu Bakrdan yaxshilikni ko'rib turgan Mustih ibn Usosa ham Oyisha onamizni fahsh ishni qildi degan kishilardan bittasi bo'ldi. Abu Bakr Siddiqni nihoyatda bir achchig'i kelib, ya'ni shuncha yaxshiligini ko'rib turib, meni qizim haqida shunaqa gapiradimi dedi, Allohga qasam, qaytib bunga men ihson qilmayman dedi. Lekin Alloh taolodan oyat nozil bo'ldi. Sizlardan fazil va keng, katta mol davlat egalari qarindoshlariga, miskinlarga va muhojirlarga Alloh yo'lida infoq ihson qilmaslikka qasam ichmasin. Balki ularni avf qilib kechirsinlar. Alloh sizlarni mag'firat qilishini istamaysizlarmi? Alloh mag'firatli mehribondir. Bu oyatni eshitgan Abu Bakr darrov tushundi. Men haqimda keldi dedi. Xohlayman Parvardigor. Meni kechirishingni, avf qilishingni xohlayman dedi. Shu kundan boshlab ihsonni yana qattiqdan tiklab qo'ydi. Mana aytayapmiz, avf qilishlik bu ulug' sifatlardan, anbiyolarning sifatlaridan. Abu Bakr aytdi, Allohga qasam, bugundan boshlab unga qiladigan yaxshiligimni hech qachon to'xtatmayman dedi. Alloh aytadi: "Idfa billati hiya ahsan, fa idza allazi baynaka va baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim."
وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذ۪ينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ Yaxshilik bilan yomonlik barobar bo'lmas. Siz har qanday yomonlikni eng go'zal surat bilan daf qiling. Shunda balog'oq siz bilan o'rtalaringizda adovat bo'lgan kimsa qaynoq do'st kabi bo'lib qolur. Unga yomonlikni yaxshilik bilan daf qilish xislatiga faqat sabr toqatli zotlargina erishurlar. Unga faqat ulug' nasib egasigina erishur. Düşmaningga senga yomonlik qilgan kishiga eng go'zal muomalani qil. En yakın dostunga aylanadi. Bu narsa deyapti Alloh taolo. Faqat ulug' insonlar qodir bo'ladi. Hammani qo'lidan kelmaydi bu narsa. Alloh taolo mu'minlarni g'azab vaqtida sabrga, johillik qilinganda halimlik qilishlikka, yomonlik qilinganda avf qilishlikka buyuradi. Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu qanday avf qildi? U kishini Ibn Muljam hanjar bilan jarohatlaganida o'lishiga yaqin bo'lib qoldi. Ali roziyallohu anhu jarohatlanib turar ekan o'g'illariga aytardi. Ibn Muljamga yaxshi muomala qilinglar. Yaxshi yedirib, yaxshi kiydiringlar. Qattiq demanglar. Bu hanjarlagan kishiga. Agar men tirik qolsam, undan qasos olishlikka yoki kechirishlikka men haqli odamman. Agar o'lib qoladigan bo'lsam, orqamdan jo'natinglar. Allohning oldida un bilan husumatlashaman. Ya'ni shunda kishiga ham yaxshi muomala qilib turinglar. Tirik qolsam kechiradigan yoki jazoladigan men bo'laman, qasos oladigan. Agar o'lib qoladigan bo'lsam orqamdan jo'natinglar dedi. Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal Xalifa Mu'tasim davrida Qur'onni maxluqligi haqidagi fitnada qattiq jazoga itobga qoldi. Ya'ni Xalifa Mu'tasim Qur'onni maxluq deyishlikka majbur qildi. Ya'ni Qur'onni maxluq deb qo'ysa, maxluq degani yaralgan narsa bir kun yo'q bo'lib ketishligi kerak. Agar Qur'onga maxluq degan so'zni nisbatlab maxluq deb turib ulamolar hammasi tan olsa, bir kuni yaralgan narsa bir kun yo'q bo'ladi deb turib Qur'on ham bir vaqtga bor yo'q bo'lib ketishligi kerak. Maxluq demadida Allohning kalomi deb turaverdi. Ulamolar aytadi, ummat ikkita og'ir fitnaga ro'baro bo'lgan. Bittasi Ahmad ibn Hanbalda Qur'on fitnasida maxluq demagan. Ikkinchisi Abu Bakrda riddaga ahli riddaga qarshi chiqib turgan fitnasida. Abu Bakr Siddiq ummatni bir xil ushlab qoldi. Bo'linib ketishidan ushlab qoldi. Ahmad ibn Hanbal Qur'ondan ajralib qolishiga ummat sal qolgan paytda Ahmad ibn Hanbalni mana shu qattiq turganligi sabab bo'lib qoldi. Qur'onni maxluq demadi, Allohning kalomi dedi. U kishini uzoq yillar qamoqda hibs qilishdi. Qattiq urib azoblashdi, ustiga sovuq suvlarni sochishdi. Bu fitna Xalifa Mutawakkil kelganiga qadar davom etdi. Keyin Xalifa bu fitnani yo'q deb tugatdi, Ahmad ibn Hanbalni qamoqdan chiqarishlikka buyurdi. U kishini qamoqdan chiqarishdi. U kishi qamoqda turganda qamoqda qattiq azob berib azoblagan kishilardan biri Ahmad ibn Hanbalni uyiga bordi. Bordida men sizni qamoqda qattiq azoblagan kishilardanman. Men sizni oldiga kechirim so'rab keldim. Meni kechirib qo'ying dedi. Ahmad ibn Hanbal shunga qarabdi, bo'ldi kechirdim, ketavering. Odamlar to'planib qarab turishgan edi, hozir malomat qiladi, hozir uringlar, tepinglar deydi deb turdi. Kechirdim, ketaver dedi. Hali odam xursand ketdi. Yonidagi hamrohlari aytdiki, "Ey imom, shunaqa osonlik bilan kechirib javob bera olasizmi?" dedi. Malomat qilmaysizmi deganida aytdiki, qiyomat kunida dedi Ahmad ibn Hanbal aytdi. Bu birodaringni azoblaganligingdan yoki malomat qilganligingdan senga nima foyda bor? Axir qiyomat kunida Alloh taolo hamma ummatni tiz cho'ktirib qo'yadi. Hamma jahannam oldida tiz cho'kib turadi. Shunda nido qiluvchi aytadi. Kimi qaysi bir kishi bir odamni Alloh uchun avf qilgan bo'lsa yoki kimi birodi haqqi bo'lib turib Alloh uchun kechirgan bo'lsa tursin, jannatga kirib ketsin deyiladi. U kunda faqat birodarini avf qilgan kishilargina jannatga kiradi. Faman afa va aslaha fa ajruhu ala Alloh. Kim avf qilib isloh qilsa, uni ajri Alloh taolaning zimmasida bo'ladi. Avf qilishni o'rganaylik. Ba'zi bir bo'lgan ishlarda Alloh taolo uchun avf qilding deb turib kechirsak, inshaalloh oxiratga yetib boradi. Sizni urgan odamni bir mush urib olasiz, qancha mazza qilasiz? Sizni so'kkanda bor bir marta so'yib olasiz, qancha mazza qilasiz? Shuni o'rniga
Qiyomat kunida har birta odam jahannam olib qo'yilganda tiz cho'kib bitta savobga muhtoj bo'lib turgan paytda shu qilib qo'ygan avfiz bilan jannatga kirib ketishni taklif qilinsa rozi bo'lmaysizmi shu kunda? Alloh taolo avf qilishni kechiruvchi karim bo'lgan zot siz bilan bizga mana shu sifatni nasib qilgan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bosini dam olib keyin tahajjud o'qiladimi? Hozir endi bir 15 minut minimum uchun bir dam olinsa, tahajjud nafl namoz o'qiganlar o'qib, Qur'on o'qiganlar o'qib, tasbih aytadiganlar aytinglar. Bir 15-20 minutdan keyin 8 rakat qiyomillar tahajjud namozi o'qiladi inshaalloh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللذة تابعة للمحبة لذة محبة تابعة أنا صلى الله عليه صحابة إكرام الله حقا درس لغالب بارديك تابعة الله حقا درس لغالبنا كنار وقبار يبقص ularni ibodat qilib, ibodatdan topgan rohatlar haqida eshityapmiz. Ibodatda turganlarida dunyodan uzilganligi, bir kechani bir namozda turib o'tkazayotganligini eshityapmiz-da, ular qanaqa odamlar bo'lgan ekan? Ular qanaqa odam bo'lgan ekan? Nimaga shular ibodatda topgan lazzatini, Parvardigorini ro'parasida ibodatda turib topayotgan huzurini biz topolmayapmiz? Shu savol siz bilan biz o'ylab turishimiz kerak. Nima qilsak bizda mana shu huzur bo'ladi. Shundan keyin azonni aytib bo'lgandan keyin namozni kutamiz. Bir namozni o'qib, ikkinchi namozni kelishini shundan keyin kutishni boshlaymiz. Chunki siz bilan bizni nafsimizga rohat bag'ishlagan bir ishlar bor, u somovordagi osh bo'ladimi? Yo bir o'zimiz yaxshi ko'rgan bir sport bo'ladimi? Shoshilib intilib turamiz. Chunki shu yerga borganda rohat olamiz. Endi ibodatda namozda turib rohat olishimiz uchun bizda qanday sifat bor bo'lishi kerak? Ibodatdagi lazzat Parvardigorga bo'lgan muhabbatga bog'liq bo'ladi. Parvardigorga bo'lgan muhabbatimiz qanchalik, Robbimizga bo'lgan muhabbat qanchalik qattiq bo'lsa, shu ibodatdan to'yiladigan rohatimiz ham shunga yarasha bo'ladi. Insonning Robbisiga bo'lgan muhabbati taqvosiga bog'liq bo'ladi. Muhabbat qanchalik kuchli bo'lsa Allohga, unga qilingan ibodatning lazzati shunchalik kuchli bo'ladi. Allohga bo'lgan muhabbat qanchalik sus bo'lsa, ibodatdan topiladigan huzur ham shunchalik sus bo'ladi. Shuni olib xulosa qilib aytamizki, sahobalarni, tobiinlarda Allohga bo'lgan muhabbati qattiq bo'lganligidan ularning ibodatdan topadigan huzuri ham shunga loyiq bo'ladi. إنما يخشى الله من عباده العلماء dedi Alloh taolo. Allohdan Allohning olim bandalari ko'proq qo'rqadi. Yaxshi ko'rilgan mahbubga insonning rag'bati, shavqi qanchalik kuchli bo'lsa, shu yetishgan paytdagi topadigan rohat ham shunga yarasha bo'ladi. Demak, insonning ibodatda lazzat topishligi Robbisiga bo'lgan muhabbatga bog'liq ekan. Endi muhabbat nimaga bog'liq? Allohga bo'lgan ishqimiz, Allohga bo'lgan shavqimiz nimaga bog'liq? Ibodatda lazzat topish uchun Allohni yaxshi ko'rish kerak. Allohni qanchalik yaxshi ko'rsak, shunchalik ibodatda maza qilamiz ekan. Endi Allohni yaxshi ko'rishimiz nimaga bog'liq? Ma'rifatga bog'liq. Allohni ko'proq tanigan odam Allohni ko'proq yaxshi ko'radi. Endi Allohni kim ko'proq taniydi? Allohni tanituvchi ilmni o'rgangan odam. Lazzat ibodatdagi lazzat Allohga bo'lgan muhabbatga bog'liq. Allohga bo'lgan muhabbat tanishga bog'liq. Tanishimiz Allohni tanitadigan ilmga bog'liq. Nimaga borib taqilyapti hamma yo'q? Ibodatdagi rohatimiz ham ilmga borib taqilyapti. Hayotdagi qilayotgan ishlarimizni to'g'ri noto'g'ri bo'lishiga ham ilmga borib taqilyapti. Hayotda qilayotgan hamma xatolarimizni surishtirib kelsangiz, u oiladagi muammo bo'ladimi, tijoratdagi muammo bo'ladimi, masjiddagi muammo bo'ladimi? Ilmsizlikka borib taqalyapti.
Şu ilimde yoğuluge hamma muammalarını keltirip çıkarar. Farzandınızga 2000 so'mga bir sıkın kamera verasiz. Vala safta. Dada vala safta vereyim, vala safta vereyim dedi. Misol uchun aytaman. Haliga bolangizni vala safga bo'lgan muhabbati shunga qattiq. Chunki har ulfatlari meniyapti. Bitta bolangizda yo'q. Bolangiz o'ylanyapti, siqilyapti, ertaga kech fikri shu vala saf haqida muhabbati, unga bo'lgan rag'bati qattiq, intilishi ham qattiq. Oxiri bolangizni shu doktorganiga ko'nib bo'pti deb 2000 so'mga bir sıkın temirni olib berasiz. Haliga vala saf yuziga kiradi. Bolangizni qalbiga bir dunyo bir quvonch bag'ishlaydi. Hali yola safdan oldidan ketmaydi. Hali yuvayotgan, hali yog'iga bir narsa yapishtirayotgan, pardozlayotgan sizni pulingizga keldi. Lekin siz bolangiz rohat qilganchalik mazza qilmaysiz. Sabab bu vala safga bo'lgan muhabbat sizda. Bolangizni bu vala safga bo'lgan muhabbatiga taqqoslanmaydi. Qaytaraman. Ibodatda huzur topishimiz Allohga bo'lgan muhabbatimizga bog'liq. Allohga bo'lgan muhabbatimiz Allohni tanishga bog'liq. Allohni tanishligimiz ilmga bog'liq. Ukalar nima o'rganishlik kerak ekan? Ilm o'rganishlik kerak ekan. Har tobiyinda hayotini o'qiganimizda nima deyapmiz? Ilm, ilm, ilm deyapmiz. Dunyodagi har qanday rohat, har qanday lazzat, har qanday huzur halovat Parvardigorning ibodatida turib topiladigan huzur halovat lazzatni oldida dengizdan bir tomchiga o'xshab qoladi. Chunki qaysi aql yordam almashtiradi. Dunyodagi har qanday lazzat orqasini qarang, katta mehnat evaziga yetishiladi bu lazzatga. Hamda bu lazzatni totib bo'lganingizdan keyin ham orqasi mehnat mashaqqati bor. Endi Parvardigorning ibodatida turib huzurlanishlikchi. Shu yerda turishlikda o'zi huzur. Bu huzurni qilib bo'lganingizdan keyin ham huzur. Aqlli odam dunyoda vaqtincha huzur halovatini oxiratda abadiy huzur halovatiga rohatiga hargiz almashtirmaydi. Demak, bandaning komilligi ikkita narsaga bog'liq bo'ladi. Ilmga va Robbisiga bo'lgan muhabbatga. Insonning ilmi qanchalik komil bo'lar ekan, yuksak bo'lar ekan, muhabbat ham shunga yarasha bo'ladi. Ilmlarning eng afzali Alloh taoloni tanituvchi bo'lgan ilm. Muhabbatlarning eng oliysi Parvardigor Azza va Jallaga bo'lgan muhabbat. Alloh subhanahu va taolo o'zini ibodatida huzur halovat topadigan bandalardan qilgan bo'lsin. Alloh taolo ilm o'rganishlikka hammamizga tavfiq bersin. Zero Alloh tavfiq bermasa, siz bilan bizning qo'limizda hech narsa yo'q. Robbana la takinna ila anfusina tarfata ayni va la aqalla min zalik ya zal jalal va ikrom. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.